Och eshikni. Och deyapman eshikni. Och. Och, nega qulflab olding? Yolding. Och dedim, ha? Yolding. Voy. Kelin senga yoqdimi, ha? Voy. Voy. Yoldi. Aylanib ketding. Mayli. Kelin biroz damasin, keyin kiramiz. Yoldi. Yuroqqa. Yoqqan bo'lsa, Yoldi. yaxshi. Judayam xursandman. Yoldi. Ha, kelin. Yo'l bo'lsin. Oyimnikiga ketmoqchiman. Siz endi ketolmaysiz. Iltimos, meni qo'yvoring. Avval to'yni xarajatlarini to'lab qo'ying. Keyin to'rt tomoningiz qibla. Sizni pul so'rashga haqqingiz yo'q. Nima men shuncha pulga tushib qovuramanmi? A? Axir siz avval boshidan menga haqiqatni aytishingiz kerak edi. Endi kelib men sendan so'raymanmi? Men baribir bir kun emas, bir kun bu uydan ketaman. Iltimos, shuning uchun qo'yvoring. Ketmaysan.